Assalomu alaykum azizlar, sog' salomatmisizlar? Toshkent vaqtida oqshom paytida Toshkent teleloyihasi yana xonadoningiz mehmoni. Bizning bugungi mehmonimiz esa Shoira Isakova. Assalomu alaykum Shoirapajon, biz sizni uzoq kutganidik. Tashrifingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? A'lo darajada. Sog' salomat bo'ling. Bilasizmi Shoirapa, Naqshbandiyning shunday fikrlari bor ekan. Aslida o'z qismatidan rozi bo'lgan insongina haqiqiy baxtni tuygan hisoblanar ekan. Siz bu fikrga qanday qaraysiz? Hayotini boricha qabul qilgan, orzulari uchun harakat qilgan, hech narsadan nuqson qidirmagan, boricha borliqni boricha qabul qilgan inson man nazarimda eng baxtli inson. Albatta. Azizlar, demak, Toshkent loyihasi efirda. Umid qilamizki, siz bizni kutdingiz. Payshanba oqshomi vaqtida psixologdan joyali maslahatlarni olish istagida turibsiz. Agarda shunday bo'lsa, teleekranlaringizda ko'rsatilgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling va sizni qiynayotgan psixologik muammolarga Shoirapa Isakovadan o'zingizga yarasha bo'lgan maslahatlarni qabul qiling. Shuningdek, bizlarni ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatish, savol yo'llash imkoniyatingiz ham bor. Shoirapa, kelingki, bugun ko'rsatuv avvalida birozgina shukronalik haqida gaplashsak, nima dedingiz? Chunki Albatta. Biz shunday jannat monand yurtda yashamoqdamiz. Kundan kunga taraqqiyotning hosillarini, mevalarini totayapmiz, to'g'rimi? Barcha qulayliklar yaratilgan. Harakat qilsak, baxtga, omadga, o'sha moddiyatga biz erisha olamiz. Lekin nima sababdan aksariyat insonlarda, balki aksariyat emasdir, balki ozchilikdir, lekin mana shunday muhit ham bor. Bu o'sha negativlar deymiz-ku. Nima uchun biz kimlarningdir baxtidan to'liq quvona olmaymiz? Nima uchun kimlardir omad zinapoyasidan odimlayotgan paytda biz ularni qo'llab-quvvatlay olmaymiz? Aksincha, o'sha hasad ichimizni yondiradi. Nima uchun negativlar bor? Birinchi navbatda bu negativlar har doim bo'ladi. Chunki bizni miyamiz avval yomon tarafini ko'rsatib beradi, bizga keyin yaxshi tarafga o'tkazib beradi. Aynan psixologlar mana shu yomon fikrlaydigan insonlar bilan ko'proq ishlaymizda. Ularni o'sha atrofga chiroyli qarashga odatlantiramiz. Ba'zi yomon odatlarini o'ziga ko'rsatib berib, uni o'zgartirishga harakat qilishiga yo'l ko'rsatamiz. Umuman olganda inson o'sha mana shunday fikrlashga kelishining sabablari borda o'ziga xos bo'lgan. Ya'ni o'sha inson o'zini haqiqiy menligini topmagan. Haqiqiy o'sha hayotdan u nima istayotganligini aniq bilmaydigan yoki bo'lmasam o'zidan foydalanishni bilmaydigan toifalar albatta o'zini kimlar bilandir solishtiradi, kimlargadir o'xshatadi yoki o'sha o'zini qilayotgan ishidan mutlaqo qoniqmaydi. Mana shularning hammasi yillar davomida yig'ilib-yig'ilib negativ fikrlovchi toifaga aylantirib qo'yadi insonni. Qanday bu holatdan xalos bo'lishimiz mumkin? Birinchi navbatda o'zini hayotini, o'sha qilayotgan ishini hammasini boricha qabul qilish kerak inson. Qachonki siz boricha qabul qilsangiz, ana undan keyin sizda yangi bosqichga ko'tarilish yo'llaringiz ochilishi, qandaydir bir maqsadlar paydo bo'ladi, o'shanga qarab harakat qilasiz. Umuman olganda hayotingizni kichkinagina bir lahzasidan zavqlanish ni boshlaysiz. Chunki har birimiz bu individualmiz va o'zimizga xosmiz. Biz agar nimagaki erishsak, biz o'zimizni mehnatimiz bilan, harakatimiz bilan, intilishlarimiz bilan, qo'ygan maqsadlarimiz bilan va juda katta bir iroda kuchimiz bilangina erishamiz. O'zimizni kimlar bilandir solishtirish yoki unga nisbatan hasad ko'zi bilan qarash, u erishgan yutuqqa men erisha olmasa ekanman degan bir past nazarda qarash albatta bizni orqaga qarab ketishimizga olib keladi. Demak, oldinga qarab intiladigan inson har doim maqsadni ya'ni yuqori oladi va o'shanga qarab harakat qiladi, intiladi, to'xtamaydi. Maqsadi bor inson aslida boy inson hisoblanadi, to'g'rimi Shoirapa? Lekin shunday holatlar ham bo'ladiki, biz deylik professionalmiz, o'z ishimizning ustasimiz, xayolimizda ko'plab rejalarni amalga oshiradigan kuch-quvvatimiz bor, g'ayratimiz bor, lekin o'sha yangi ish kelganda biz orqaga chekinamiz, qo'rqamiz o'sha yangi ishni olib, o'shani a'lo darajada
yakuniga yetkazishdan biz qo'rqamiz. Nima uchun shunday bo'ladi, Sharif? Kecha bir bepul kurs o'tyapman-da, hozir menejerlik kursi boshladim, chunki kerak bo'ldi shu kursni bepul o'tkazib berishim. Nimaga? Chunki biz maqsaddan ham ko'ra qo'rquvning ta'siriga ko'proq tushamiz. Maqsad turadi, juda katta maqsad. Bu bizni yillar davomidagi orzularimiz, o'ylovlarimiz, tasavvurlarimizning yig'indisi turibdi. Lekin unga bir qadam qolgan bo'lsa ham ichimizda juda katta qo'rquv, hadik yoki ichimizda qandaydir bizga qarshi turadigan ta'kidlarimiz bor. Mana shularni fikriga quloq solamiz va biz o'ylaymizki, bu meni to'g'ri fikrim deb o'ylaymiz. Lekin agar bir tanqidiy, tahliliy qarab ko'radigan bo'lsak, ya'ni fikrlab ko'radigan bo'lsak, bu ichingizdagi fikr aslida sizni muvaffaqiyatga olib boradigan yo'lingizni to'sayotgan o'zingizning fikringizku. Mana aytamanki, ko'pincha bizga dushmanning keragi yo'q. Biz o'zimizga yetarlicha dushmanlik qila olamiz. O'zimizning fikrlarimiz bilan, to'siqlarimiz bilan, cheklovlarimiz bilan qila olmayman degan bahonalarimiz bilan biz o'sha atmosferani yaratib olamiz o'zimiz. Sharif, bizga mana shu hissiyotni singdirishadimi? Yoki biz mana shunday bo'lib qolamizmi o'z-o'zidan? Yo, sabablari bu singdirilgan, bilasizmi nimaga? Chunki buni hammasini barvaq istaymizmi yo'qmi, ildizi bor bolalikka taqaladi-da. Masalan, men ko'pincha aytamanki, bolalarga cheklov qo'ymanglar. Mayli u xato qilsin, mayli u yiqilib ko'rsin, mayli u sindirib ko'rsin, lekin u o'sha ishdan o'zi uchun qaysidir ma'noda tajriba olyapti-ku. Demak, keyin sindirmaslikka, yiqilmaslikka yoki boshqa bir xato ishlarni qilmaslikka odatlanish uchun ham biz unga imkoniyat qoldiramiz. Mayli qilib ko'rsin. O'sha ma'lum bir vaqti bor-da, ma'lum bir muddati bor. Ana undan o'tgandan keyin o'zi uchun keraklisini oladiki, bizda ko'pincha mana shu cheklov bor. Qima, qila olmaysan, epla olmaysan, qo'lingdan kelmaydi, qo'ysang-chi deymiz. Bu har bitta tilimizdan chiqayotgan so'z bizni ongimizda, biz ong ostimizda turadi, joylashadi. U sekin-sekin yillar davomida yig'ilib-yig'ilib, keyin bizni o'zimizga bo'lgan munosabatimizni shakllantirib beradi. Orzularimizni bloklab qo'yishi mumkinmi o'sha cheklovlar? Albatta. Ayniqsa ota-onalarimiz tomonidan deydi. Ha, biz bir kichkina oilada tug'ilganmiz, baribir qila olmaymanki, bo'lmasa ekanki, ana ularning oilasi yaxshi, ular zo'r, ular eplab ketadi, biz qila olmaymiz deydi. Bu kimning fikri? Bu bizni o'zimizni, o'sha o'zimizni iqtidorimizga, qobiliyatimizga, harakatimizga va maqsadlarimizga qo'yilgan to'siq va biz uni o'zimiz qo'yyapmiz. Va bilasizmi, eng yomoni nima bo'ladi, Sharif? Mana shu bolakay, deylik, o'sha 30 yosh, 35 yosh, 40 yosh, o'rta yoshga yetib boradi-da va uni hayotida ketma-ket omadsizliklar ro'y bersa, aslida uni mana shu holatga tushirgan, o'zi bilib-bilmay mana shu holatga tushirgan ota-onalar uni yana ayblashda davom etishadi. Qo'lingdan hech bir ish kelmadi, o'qishga kira olmading, yaxshi bir ishni boshini tutmading degan iddaolar bo'ladi-ku, to'g'rimi Sharipa? Bitta narsa bor, biz bolalarni baribir istaymizmi yo'qmi, sharqona tarbiya, lekin shaxs sifatida tarbiya qilishimiz kerak-da. Bizni bolamiz deymiz, biz uni o'zimizda yo'q narsalarni unda bo'rttirib ko'rsatish uchun, unda bor bo'lishini xohlashimiz bilan tarbiya qilamiz. Ya'ni u biz istagan farzand bo'lishi kerak. Ya'ni qulay bola bo'lishi kerak. Quloq soladigan, xato qilmaydigan, hamma narsada yutuqqa erishadigan, maktabda 5-ga o'qiydigan, hammasini birdaniga zo'r qilib beradigan, nechta to'garakka borsa a'lo darajada bajaradigan. Yo'q. U avvalambor shaxs. Uni o'ziga xos bo'lgan xususiyatlari bor. Xarakteri bor, dunyo qarashi bor, xohish istaklari bor, orzulari bor, maqsadlari bor. Biz mana shu jarayonda tajribasizlik qilamiz ota-ona sifatida. Ya'ni ota-ona bugungi davr ota-onasi o'zini ustida ishlashi kerak ko'proq. Bahonalarimiz bor-da, ishim ko'p, vaqtim yo'q, bolamga vaqt ajrata olmayman, uni faqat men o'sha ta'minotini qilyapman xolos. Bu hammasi biz o'ylab topayotgan bahonalar. Mana aytamanki, bahona qidirmang. Ishdan charchab keldingiz, bir pas damingizni oling, bitta choyingizni iching, albatta bolangiz bilan gaplashing. Uni bugungi hayoti, bugungi kuni, bugungi qiziqishlari, bugungi orzulari, maqsadlari, o'rtoqlari bilan bo'layotgan jarayon bilan qiziqib ko'ring. Hattoki oddiy element aytib beraman, o'sha 25 yoshga chiqib ham hali bironta bir kasbni tanlolmayotgan farzandlarimiz bor.
Keling bu haqda batafsil Sharipajon reklamadan so'ng fikrlashamiz, nima dedingiz? Mayli. Ko'ramiz. Mana qisqa reklamani ham o'tkazib oldik. Azizlar, sizlarda imkoniyat bor Shoirapadan o'zingizga kerakli bo'lgan fikr mulohazalarni, malhamlarni olish. Buning uchun teleekranlaringizda ko'rsatilgan telefon raqamlariga dadillik bilan, zudlik bilan qo'ng'iroq qiling va shuningdek bizlarni ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatish, savol yo'llash imkoniyatingiz bor. Bu imkoniyatni ham albatta qo'ldan boy bermang. Shoirapa, marhamat, fikrlaringizni eshitishda davom etamiz. Aynan bugun o'sha o'g'il bolalarni tarbiya qilayotgan onalar bitta narsani unutmaslik kerak. Umuman tarbiya masalasida gap ketganda bir narsani aytamanki, bizni tarbiya qilgan davr bilan hozirgi bolalarni tarbiyasida osmon bilan yercha farq bor. Birinchi navbatda biz tarbiyani yangicha yondashuvlarini, yangicha usullarini qabul qilishimiz kerak. Ya'ni bu qanday bir yangiliklar? Bu 21-asrning bolalari, 21-asrning internet, telefon va juda katta axborotlarni qabul qilayotgan, hazm qilayotgan bolalarni tarbiya qilyapmiz. Savol tug'iladi. Bizning davrimizda bunaqa bo'lmagan-ku, ha? Bizni boshqacha tarbiya qilishgan. Bizni misol uchun qo'rqitib tarbiya qilgandir. Kalta yegan paytlarimiz bo'lgan, juda katta cheklovlar bo'lgan, yo'q deyishgan ota-onalarimizda, lekin baribir tushunishga harakat qilishgan, men qilganda ham bolalarimiz, lekin o'sha davrning tarbiyasini usuli shunaqa bo'lgan. Hozir esa bu bolalar bilan ota-onalar ancha faollashishlari kerak. Befarq, shunchaki tashab qo'yib bo'lmaydi-da. Aynan belini mahkam bog'lab deyman bu bolangni tarbiyasi usulida, tarbiyasi ustida ishlashing uchun avvalambor san zamonaviy ota-ona bo'lishga harakat qilib ko'r. Shu bolalarga mos fikrlash kerak, shu bolalar o'qigan axborotlarni o'qish kerak, shu bolalar ketayotgan yo'lga qarab turib, ular bilan birga qo'l ushlashib yurish kerak. Bizni o'zimiz yurgizib yuborishgan bo'lsa, yur bor ana qilib kelgin deb, bu bolalar sal boshqacha, chunki tashqaridan bo'ladigan har xil tazyiqlar, internetdan bo'ladigan hujumlar, o'sha telefon, o'yinlar orqali ongiga, dunyo qarashiga bo'layotgan ta'sir hujumlarni biz ko'rib boryapmiz. Demak, mana shunday jarayonlarda ota-ona hushyor, ilmli, zukko bo'lish talab etiladi. Sergaklik talab qilinadi, to'g'rimi? Juda ham sergaklik talab etiladi. Endi Shoirapa, mana hozir oilada aynan farzandlar tarbiyasi haqida so'z ochildi. Umuman olganda qiz bola va o'g'il bola tarbiyasi bu turlicha yondashuvni talab qiladi, to'g'rimi? Hozir mana oldingizga kelayotgan o'sha mijozlarning muammolaridan kelib chiqib nima deb ayta olasiz? O'sha qizlarning tarbiyasida qanday bir no'noqliklar ketyapti va o'g'il bolalar tarbiyasida qanday xatolarga biz yo'l qo'yamiz? Qiz bolalar tarbiyasida no'noqlik bor. Bugun o'sha TikTok segmentida yoki boshqa segmentlarda ko'rayotgan o'sha yengil-yelpa qizlar masalasida. Lekin bu jarayonda boshqa narsa bor. Ota-onalar, onalar ayniqsa qizini yaxshi tarbiya qilyapti. Qattiqqo'llik bilan tarbiya qilyapti. Ularda birinchi dastur birovning xonadoniga eson-omon topshirib olish. Lekin o'g'il bolani bu man bilan qoladi, mana oldimda yashaydi deb turib bo'sh qo'yilyapti tarbiyasiga. Bo'shliq mana shu joyda. Bir oilada ikki farzandga ikki xil tarbiya ketyapti. Qiz bolani birovning xonadoniga boradi degan tushunchalar bilan uni hamma narsaga tayyorlayapti-yu, lekin yigitki birovning xonadonidan kimnidir olib kelaman degan fikr yo'q, lekin man qilib beryapman-ku, man harakat qilyapman-ku deydi. Shuning uchun ham man nazarimda ayrim bolalarimizda o'sha psixologiyasida bo'shliqlar, zaifliklar kuzatiladi. Irodasizlik kuzatiladi yoki o'sha ota-onam qilib beryapti-ku degan bir harakatlar kuzatiladi yoki o'sha kasb tanlovida ham juda katta muammolar. Endi kasb tanlagan inson jamiyatda o'rni bo'lishga erishadi. Ayniqsa bugungi kunda 21-asrda yangi kasblar shiddat bilan hayotimizga kirib keldi, to'g'rimi? To'g'ri. Aynan shu yangi kasblarga nisbatan o'sha qo'rquvlar bo'lishi mumkin. Chunki bu o'sha sferani, o'sha sohani yaxshi bilmasligimizdan darak beradi, to'g'rimi? To'g'ri. Chunki ota-onalar
o'zini tasavvuri bilan kasblarga yondashadi. Misol uchun ota-bobolarimiz davrida bir 2,5 mingta kasb bo'lgan bo'lsa, bizning davrimizda bir 20 mingta deylikki kasb bo'lgan bo'lsa, hozir 250 mingdan ortiq dunyo bo'yicha kasblar turi bor-da. Bugungi ota-onalar mana shu yangi kasblarda bolasini sinab ko'rilishiga yo'l bermaydi. Bolasi aytadiki, "Men mana bu sohada o'qimoqchiman, shu sohada ertaga pul topaman" desa, bu bo'lmaydi deydi. Chunki bizning davrimizda unaqa emas edi deydi-da, qarang. Mana shu jarayon ota-ona va bola o'rtasidagi konfliktni keltirib chiqaryapti. Mana aytamanki, "Ha, boling shu sohani mutaxassisi, shu sohani qiziqyapti, shu sohaga bu sohaga bolangda qobiliyat bor-a, yo'l ber." Ko'rsin, harakat qilib ko'rsin, intilib ko'rsin, baribir natija bo'ladi deganingizdan keyin, undan keyin ruxsat berishyapti. Bo'lmasam yo'q deydi, bo'lmaysan deydi. Va deylik, majburan bir kasbga yo'naltirilgan farzandlarning, ayniqsa o'g'il bolalarning taqdiri qanday kechadi, Shoirapa? Bilasizmi, kasb bilan inson yuksaladi. Kasb bilan inson o'sadi, rivojlanadi. Kasb bilan jamiyatda, oilada o'rnini topadi. Nimaga? Chunki o'sha kasb orqali u moliyaviy daromad olib keladi. Hurmat, ehtirom olib keladi. O'zini vaqtini taqsimot qiladi. Va mana shu inson o'zini o'sha jamiyatdagi o'rnini uni kasbi yoki hunari orqali yoki amali orqaligina erishadi. Chunki hammamiz tan olinish hissini tuyamizda ichimizda, ya'ni hammamiz kimdir bizni tan olinishini xohlaymiz ich-ichimizdan, bu ehtiyoj. Tan olinishga bo'lgan ehtiyoj hamma xohlaydi. Faqat bitta bizda bo'shliq bor. Mana shu o'smirlarni kasbga to'g'ri yo'naltiriladigan tizim yo'q hali. Misol uchun mana chet davlatlarni ko'radigan bo'lsak, endi buni men asos soldim, preparentologiya yo'nalishini, ya'ni o'sha kichik yoshdan boshlab turib, bolani qobiliyati, iqtidorini topib, uni qiziqishlarini topib, uni miyasini qaysi yarim shari ustun ekanligini topib, testlar bor, metodikalar, savol-javoblar, kuzatishlar orqali topib, kasbga yo'naltirib bersam, bola shunaqangi chiroyli ochiladi-da. Aytadiki, mana ota-onam sen yurist bo'lasan yoki shifokor bo'lasan, mana tish doktor bo'lasan, bemalol pul topasan yoki mana unga deydi qobiliyatim yo'q, mana qiziqishim yo'q, men qondan qo'rqaman deydi. Lekin biz o'zimizni hali ushalmagan orzularimizni xohlaymiz-da bolamizda ko'rishimizni. Bu noto'g'ri. Chunki har bir bolani o'ziga xos bo'lgan o'sha resursi, quvvati, bu asab sistemasi bilan bog'liq, bu endokrin sistemasi bilan bog'liq, bolani atrofni idrok qilishi bilan bog'liq, bu ko'p narsalar bilan bog'liq va o'shanga aynan o'sha yo'nalishdagi kasbini yoki hunarini yo'naltirib bersangiz, bilasizmi, bu qanchalar manfaatli. Shu uchun mana preparentologiya yo'nalishini biz rivojlantirishimiz kerak. Va har bir insonga kerak. Ya'ni har bir inson o'zini o'sha nimaga qodir ekanligini, qo'lidan nima kelishini to'g'ri topib olsa, ertaga jamiyatni rivojiga hissa qo'shadi bu. Ertaga o'zi ishchi o'rnini yaratadi, o'zi odamlarni ish bilan ta'minlaydi, yoki jamiyatga, davlatga foydasi tegadi. Tushunarli. Bu juda muhim, bu juda muhim. Rahmat, Shoirapa. Azizlar, agarda sizda farzand tarbiyasi bilan bog'liq qandaydir savollar bo'lsa, bizning telefon raqamlarimiz bilan bog'lanishingiz mumkin va Shoira Isakova sizni savollaringizga qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qiladilar. Shoirapa, endi biz qisman bo'lsa-da o'sha erkaklar, o'g'il bolalar tarbiyasi haqida fikrlashdik. Qiz bolalar tarbiyasidagi o'sha yo'l qo'yilayotgan kamchiliklarda nimalarni ko'ryapsiz? O'sha asosiy maqsadimiz faqatgina chiroyli tarbiya berib, biror bir xonadonga uzatish bo'lib qolmayaptimi maqsadimiz? Bugungi davrda bu ozgina o'zgardi bu jarayonlar, chunki o'qiydigan, ilm olishga intilayotgan qizlarimiz, katta-katta yutuqlarga erishayotgan qizlarimiz nihoyatda ko'p. Lekin baribir onalarimiz istaymizmi, yo'qmi, o'sha boradigan xonadoniga baribir psixologik jihatdan, ma'naviy jihatdan qizlarni tayyorlab borishni unutmasligi kerak. Albatta, buni o'zi ma'lum bir yoshi bor, chunki bu o'sha voyaga yetayotgan paytda sekin-sekinlik bilan amalga oshiriladi. Mana shunday holatlar. Aslida qiz bolaning tarbiyasida ona shaxsan o'zi namuna bo'lishi kerak, chunki qiz bola onasiga qarab o'zgaradi. Onasidan oladi. Onasini
kiyayotgan libosiga qaraydi, soch turmagiga, otasiga qilayotgan muomalasiga qaraydi. Atrofga bo'layotgan jarayonlarda onaning o'zini tutishi, odobi, axloqiga qaraydi. Shuning uchun ham xalqimizda shunaqa maqol bor, onasini ko'rib qizini ol. Qizini ol degan. Shuning uchun ham onalar bu davr talabidagi o'sha kitob o'qiydigan, ilm ma'rifatga qiziqadigan, diniy dunyoviy ilmlarga ega bo'lgan, o'zini shaxsiy bir chiroyli fikriga ega bo'lgan, xulqi bilan namuna bo'la oladigan bo'lsa, albatta bu qizlar onani izidan boradi-ku. Va Shoripa, shubhasiz farzandlarimiz bizni, ya'ni ota-onalarni ko'rib katta bo'lishadi, to'g'rimi? Bizdagi shu er-xotin munosabatlarini, o'sha munosabatlardagi qusurlar, kamchiliklar, urush-janjallar, chiroyli muomalalarni ko'rib katta bo'lishadi. O'sha ota-onaning bir-biriga bo'lgan munosabati qanchalik ta'sir qiladi farzandlarimizga? Biz bilgan va bilmagan darajalar haqida bilishni istardik. Juda katta ta'sir qiladi, chunki qizlar asosan otasidan ko'p narsa o'rganadi, ya'ni ota uni himoya qilishini, ota uni qo'llab-quvvatlashini juda-juda xohlaydi. Kuni kecha bitta rolik ko'rib qoldim, Yoshlar agentligi tayyorlagan ekan, ya'ni o'sha qiz o'qiyman deganda ota rad javob bergan, lekin oxirida baribir qizini o'qishiga xayr-xohlik bildirgan, o'sha birgalikda o'sha chet elga borib o'qishni istagan. Men juda xursand bo'ldim, rolik nihoyatda go'zal chiqqan. Juda ham xursand bo'ldim, chunki biz kambag'almiz, biz qo'limizdan hech narsa kelmaydi deb o'tirmadi, aksincha boramiz. Birgalikda o'qiymiz, yoningda bo'lamiz deyishdi. Bugun mana shunday motivatsiyalarni menimcha yoshlarimizga ko'proq berishimiz kerak. Sharif, uzr so'rayman, biz jonli efirdamiz va bizga qo'ng'iroq qilishibdi. Keling, studiyada qarshi olamiz qo'ng'iroqni. Assalomu alaykum, siz jonli efirdasiz, marhamat, savolingizni eshitamiz. Assalomu alaykum, sizni eshityapmiz. Yaxshimi, sizlar charchamayapsizlarmi? Men savolim bor edi. Men savolim o'zim to'g'rimda shu muammo bor edi, shuni qanaqa hal qilsa bo'ladi, shuni bergan sizlarga telefon qilayotganim. Oldin juda ham sabrli odam edim. Kimdir meni tanqid qilsa ham to'g'ri qabul qilardim. Menga nimadir minus gapirilsa ham to'g'ri qabul qilib, shu aybim bor yo shu mana shu narsani to'g'irlashim kerak degan narsa bo'lardi-da. Endi hozir bir yilmi shu vaqt oralig'ida shunaqangi film o'zgarib, xo'jayinimlarga umuman qarab urushgan odam emasman yo nimadir ayb ishlarini etib tanqid qilgan odam emasman. Hozir shunaqangi baravar tashlashib baqirib ketadigan bo'lganman. Даже inda masala qo'yib bersa urushib bo'lishib ketadigan darajada bo'lib qoldim-da. O'sha situatsiyadan menga minus tomonim yetsalar chiqib ketaman deydigan bo'lib qolganman. Shu uy silan tashlab ketib qolaman. Qayerga sababini bilmayman, qayerga borishimni ham bilmayman. Nu shu mashinadan chiqib ketsam, shu vaziyatdan chiqib ketaman degan narsa bor deymanda. Shu anaqani hech nima qilib to'g'irlasam bo'ladi. O'zimni nima ham qilib ko'ryapman, hali unaqa odam emasman san deb o'zimga o'zim bilaman, nima ish qilayotganimni bilaman o'sha paytda. Nu kontrol qila olmaydigan bo'lib qolganman. Даже onamlar bilan ham shunaqa urushib ketib qoladigan bo'lib qolganman. Nimadir gaplarim, nimadir anaqa meni tanqid qilib qolsalar, yo misol uchun navaralarimni olib borsam, navaram meni joyimga o'tirmay qo'yaqolsin, shu narsamga tegmasin desalar hamchi, o'sha ham yoqmaydi. Даже onamlar bilan ham urushib ketib qolaman. Navaram olib borgan navaramni qo'lidan ushlab ketamiz biz, bunga yoqmaymiz debchi, onamlarga ham даже baqirib ketyapman, ya'ni urushib onamlarga teskari bo'lib qolaman deb o'shanga, hay san bunaqa qizmas eding, hey bunaqa emassan-ku, nimaga bunaqa qilasan, nimaga bunaqa bo'lib qolding deb onam menga shunaqa deyapti. Bir shunaqa bo'lganimga mana shu film o'zgarib qolganiga shu taxminan bir yilcha mana shunaqa bo'lib qoldi-da. Yoshingiz nechida? 48 da. Yoshingiz 48 da. Endi hozir hech shu anaqami to'g'irlab ololmayapmanki, nima qilsam buni to'g'irlay olaman. Ikkinchi juda ham jizzaki bo'lib yig'loqi bo'lib qolganman. Sal narsaga yig'lab yuboraman. Sal narsaga o'z uyda bitta o'zim qolaman uyda, kechgacha bolalar ishda o'qishda bo'lishadi, bir o'zim qolaman uyda-da. Endi kelinlarni tushirib chiqarib yuborganmiz. Kelinlar bilan birga turmaymiz-da.
bitta o'zim qolaman uyda, televizor ko'rsam ham nimadir ta'sir qilib qolsa unga ham yig'layman, nimadir eslab qolsam ham yig'layman, sababsiz ham o'zi yig'i kelib qoladi birdan yig'layman. Shu film g'alati bo'lib qoldi, o'zim ham tushunarsizda anaqasi. Shuni orqasidan yuragim gupillab tez-tez urib ketadi, asabimda o'sha nevrologik kasallik bo'lib anaqa qilyapman, vrachlarga borib yuribmiz. Ну, shu mana shu filmni to'g'irlolmayapmandi. Rahmat, rahmat. Hurmatli muxlis, biz sizni savolingizni tushundik. Hozir esa javobni ekranlaringiz orqadan eshitib olishingiz mumkin. Birinchi navbatda biz hozir faqat bularni o'sha muammoni tepasidan aytib beryapti-da, lekin shu holatgacha olib kelgan sabablari mana shu shunaqangi bir asabiylashadigan yoki agressiv yoki tajovuzkor yoki yig'loq, ya'ni psixoemotsional zo'riqish holatiga chopib kelgan sabablar haqida bizda hech qanaqa ma'lumot yo'q. Endi qarang, bitta narsa bor. Buni hammasi insonni psixikasi bilan bog'liq emas. Bu gormonlar emasmi? Bu gormonal o'zgarishlar, organizmdagi mikro-makro elementlarning yetishmovchiligi, kun tartibi, maqsadlarning yo'qligi, uyqu rejimining buzilganligi, o'ziga nisbatan munosabatning pastligi, buni hammasini sabab bor. Bu yerda ikkita jarayonni o'rganamiz biz. Birinchi navbatda asab sistemasini, ikkinchi navbatda endokrin sistemasini. Mana shu ikkita sistema insonni ruhiyatidagi bo'layotgan hamma muammolarning negizi. Hammasi ham psixika bilan yoki oiladagi muhit bilan bo'lmaydi. Bog'liq emas, to'g'rimi? Va yana bilasizmi, Shoripa, yurtdoshlarimizga ta'kidlab o'tmoqchiman, Shoira Isakova bir yil davomida nutritsiologiyadan ham saboqlarni oldilar, to'g'rimi? Shuning uchun bemalol shu gormonal fon haqida ham bizlarga hozir yetarlicha ma'lumotlarni taqdim eta oladilar. Marhamat, Shoripa, nima qilishlar mumkin? Qanday? Birinchi navbatda albatta o'sha qalqonsimon bez tekshirilishi kerak bu yerda, chunki bularni o'sha sababsiz jahl qilishlariga o'sha organizmdagi gormonal holatning buzilishi. Endi misol uchun har birimiz bir yilda 2 marta gormonlarimizni tekshirtirib turishimiz kerak. Bizda gormon desa biz qo'rqamiz, chunki shunaqa tushuncha shakllangan, gormonga o'tirib qolasan. Aslida gormon bizning tanamizda. Stereotip bor, sochimiz, miyamizning ichidan butun tanamizning hamma nuqtasida bu gormonlar joylashgan. Biz bundan qutula olmaymiz. Albatta. Shundoq ekan biz har yili bir marta bo'lsa ham borib analiz topshirib, o'sha D3 deymizmi yoki o'sha TTG3 TTG4larimizni tekshirib turib, qalqonsimon bezimizni tekshirib turib, misol uchun MRT qildirib, kerak joyda miya faoliyatimiz qanaqa ishlayapti, hammasini hech bo'lmaganda bir yilda bir martagina qon tarkibidagi o'sha kamchiliklar, misol uchun o'sha gemoglobinni past balandligi, kalsiyni kamayib ketganligi yoki ko'pligi, hammasini bir marta bo'lsa ham analiz qilganimizda biz mana shu sandagi holat, o'sha organizmingdagi mana bu yetishmovchilik, bu moddaning yetishmovchiligi yoki mana bu gormonning ko'payib ketganligi, kamayib ketganligi sani o'sha yo yig'loqqa qilib qo'yadi yoki nima? Yig'loqqa nima uchun yig'loqqa bo'ladi? Ekstrogen gormonlarning oshib ketishi natijasida. Ko'ryapsizmi? Hammasi bu insonni o'zi bir yaxlit bir sistema. Albatta buni hamma tomonlama o'rganib chiqish kerak. Kompleksli yechim kerak ekanda, to'g'rimi? Faqat psixologik emas. Masalan, ularning oilasida misol uchun eri ichib kelyotgani yo'q, do'pposlayotgani yo'q, kaltaklamayapti, yaxshi munosabatda, lekin muammo ularning o'zlarida. Demak, mana shu muammo insonning o'zida bo'lgandan keyin albatta uni ham tibbiy, ham psixologik, ham endokrin sistema nazaridan ko'rish kerak. Mehr yetishmayotgan bo'lishi mumkinmi, Shoira opa? Mehr ortiq ham bo'lishi mumkin. Ha, ortiq ham bo'lishi mumkin. Lekin gormonal holatingiz buzilib turadigan bo'lsa, sizga ortiqcha mehr ham sizni jahlingizni chiqaradi. Ana bo'lmasa, mayizlar bizda hozir. Endi yana bitta narsa bor. Shoira opa, keling, mana shu fikrlarni reklamadan so'ng davom ettirsak. Ko'ramiz. Reklamani ham o'tkazib oldik va bilasizmi, reklama vaqtida Shoira opa bizga ijtimoiy tarmoqlarimiz orqali savol kelib tushdi. O'qib eshittiraman. Ismlari Muqaddam ekan. Qiz bolaman, yoshim 35da. Ishonchsizlik va umidsizlikka tushib qolganman. Nima tavsiyalar bera olasiz? Turmushga chiqa olmaslik muammosi. Xo'p, birinchi navbatda oxirgi paytlarda juda ham ko'p qizlarimiz oila qurishdan qo'rqib qolgan. Oila qursam, ertaga oilam buzilib ketsa-chi yoki oilada men o'rnimni topa olmasammi-chi degan bir qo'rquvlar va qizlar rivojlanib ketganligi uchun o'ziga mos bo'lgan o'sha
o'zidek fikrlaydigan, o'zidan baland fikrlaydigan, hattoki bu erishgan yutuqdan ham yuqori yutuqlarga erishgan yigitni kutishadi-da. Aslida juda ham ko'p talablar qo'yiladi, chunki o'zi rivojlangandan keyin xuddi shunday insonni hayotida kutadi. Afsuski, bu jarayonga bizdan o'sha yigitlarimizda aksariyati javob bera olmay qolyapti. Nimagadir, bilmayman. Balkim biz ota-ona sifatida qizlarimizga ko'p e'tibor berib, o'g'il bolalarni o'sha e'tiborimizdan chekkada qoldirganligimiz yoki ularga bir qattiqroq talab qo'yib, sen o'g'il bolasan, sen erkaksan, sen ertaga sen jamiyatda o'rning bo'lishi kerak, sen bir qat'iyating bo'lishi kerak deb turib shu tarbiya qilmaganligimiz natijasidanmi deb o'ylayman. Oxirgi paytlarda shu qabulimga kelayotgan qizlar 30, 35, hattoki 40 yoshgacha ham borib, umuman oila qura olmayotgan holatlari. Shora uylana olmayotgan yigitlar soni ko'pmi yoki turmushga chiqa olmayotgan qizlar soni? Mening nazarimda qizlar nihoyatda ko'p. Ko'p. Nimaga? O'sha qo'rquv oila qurish oldidagi, chunki hamma seriallarimizda oilaviy nizolarni ko'rsatgan paytda albatta yomon qaynona, yomon er va hokazolar. Vaholanki, oila unaqa emas. Bir 3% shunaqadir oilalarimiz, lekin qolgan 97% yaxshi oilalarimiz ko'p-ku. Biz demak, yaxshisini ko'rib harakat qilishimiz kerak. Yaxshisini ko'rib biz intilishimiz kerak. Mana shunday holatlar bo'lmayotganligi uchun ko'p qizlarimizda shu oila qurishdan chetga chiqish yoki avval karyera qilib olay, avval biznesimni yo'lga qo'yib olay, avval uy olay, avval mashina olay degan bir. Bu qanchalik to'g'ri fikr? To'g'ri deb hisoblayman. Bilasizmi nimaga? Chunki oilani ham o'zini paytida qurish kerak, farzandlarni ham o'zini vaqtida dunyoga keltirish kerak. Men yana shu gapni gapiraman. Ayol kishining eng katta karyerasi uni oilasi. Men shu gapni har doim aytaman, chunki atrofimda shunaqangi bir oilalar bor, umuman oila qurmasdan yolg'iz yashayotgan ayollarimiz nihoyatda ko'p. Na farzandi bor, na eri bor, na aka-ukasini uyiga sig'adi. Bor shunaqa ayollarimiz. Karyeristka ayollar. Karyera bilan ketgan, lekin karyera ham vaqtincha. Sizni kuchingiz bor, quvvatingiz borda, karyerada hurmatda, izzatda yurasiz. Undan keyinchi, umr juda qisqa-ku. Mana shunday holatlar bo'lmasligi uchun oilani birinchi o'ringa qo'yib, keyin ish, karyerani qo'yib oladigan bo'lsa, hammasi bo'ladi. Hammasi joy-joyiga tushib ketadi. Lekin faqat karyeraga kuch sarflaydigan bo'lsak, sizga sovchi qo'yadigan yigit ham mana o'ylaydi. U deydi, mendan baland ekan, bir lavozimda o'tirgan ekan yoki bir ishi bor ekan, bu mendan kattaroq bir yutuqqa erishgan ekan, ertaga bu men bilan yashaydimi yo'qmi, mani farzandlarimga onalik qiladimi yo'q, ertaga men erkakka bu bo'ysunadimi yo'qmi degan bir tushunchalar bor-da. Qarang, bu ichimizda shuncha nimalarimiz bor. Tahlil ketadi. Albatta de. Sharipa muqaddam va muqaddamga o'xshagan qizlarga qanday maslahat bergan bo'lar? Birinchi navbatda ichingizdagi qo'rquv, uni erkaklarga bo'lgan yomon munosabatni to'xtatib, ularning ichidan eng yaxshisini topib, tanlab, sevib oila qurishlarini tavsiya qilgan bo'ladi. Va talablar haqida aytib o'tgan. Talablarni ko'paytirish kerak emas, chunki ishlash jarayonimda ko'raman, masalan, 35 yoshga chiqqan bir qizimizni uzatganimizda, bundan bir 7-8 yil oldin, hozir endi bola chaqali bo'lib ketgan, uni talablarini ko'rib, o'zim ham qo'rqib ketganman-da, shunaqangi qog'ozga to'ldirib talablar qo'ygan, u talabga mos yigitni o'zi yo'q-da. Mana aytamanki, yo'q, bunaqa bo'lmaydi. Mana shuni ichidan 5tasini qoldirasan, qolgan hammasini o'chir desam, o'chirgisi kelmaydi, chunki shunaqangi fantaziyasida, ya'ni orzularida, xayollarida shu darajada kattalashtirib yuborganki, aksincha o'sha 5tasini ichiga joylashtirganimizda, o'sha inson uni hayotiga kirib keldi. U oila qurdi. Lekin biz u narsani to'g'rilaguncha, uni o'shanga ishontirgunimizcha mana qancha vaqtim ketadi. Aslida aytishadi-yu, hayot murakkab emas, biz insonlar uni o'zimiz xayollarimiz bilan uni murakkablashtirib yuboramiz deb. To'g'rimi, Shoira opa? Shunaqa. Yana oldingizga keladigan mijozlarni bir tahlil qiladigan bo'lsak, Shoira opa, qanday muammolar ko'p uchrayapti hozir? Qanday muammolar ko'p uchrayapti endi? Aynan oilada buni qanchalar gapirishim to'g'ri, o'sha oiladagi yosh qizlarni turmushga beryapti-da, ular o'sha xonadonga, yangi borgan xonadoniga o'sha qaynanani, ayrim qaynanalarni uquvsizligi, bilimsizligi, tajribasizligi tufayli oiladagi ajrim holatlar. Oiladagi o'sha erkakning ayoli va onasi o'rtasida ko'prikni bajara olmasligi. O'rtada bir juda katta bir kuchli shaxs sifatida o'zini namoyon qila olmasligi va o'sha qaynonalarning, ya'ni onalarning o'zini farzandini ulg'ayib, bir oila qurgan bir katta odam sifatida ko'rmasliklar.
Bu muammo. Lekin o'zlari shunday tarbiya berishgan-ku, bunday olib tan olish kerak-ku, 20 yoshda shaxs yetiladi-ku. Inson shaxs sifatida jamiyatda bir o'rni bor, inson sifatida uni uylantirdingmi, demak, u seni nafaqat bo'ling, u o'sha oilasini turmush o'rtog'i, er degan maqomi bor, uni turmush o'rtog'i, xo'jayin degan nomlari bor. Demak, qaynonalar ham mana shu jarayonni qabul qilishlari kerak. Chunki kelinlar e'tiroz qiladi-da, o'g'lini dedi, bir tinga olmaydi, mana oldimda dedi. Yerga urib tashlaydi dedi. Lekin oyoq osti qilib tashlaydi dedi. Yoki mani taziqqa uchratib, erimga kaltaklatadi dedi. Mana shunaqa holatlarda qaynonalar o'zini ustida ishlashi kerak. Ya'ni bugun o'zgarishlari kerak. Dunyo qarashlari, fikrlashlari o'sha oilaga imkon darajasida yordam bersin. Ular yordam so'rasa bersin, so'ramasa indamay tashab qo'ysin, o'z holiga oila yoqqa urilib, yoqqa urilib o'zini holatiga tushadi. Mabodo ular nimanidir eplay olmasagina yordam berish kerak. Aksincha biz uchinchi shaxs sifatida ikkita odamni o'rtasi yaxshi bo'lsin degan maqsadda qilamiz. Aslida munosabatlar yomonlashuviga sabab bo'lamiz. O'zimiz bilmagan holda aralashib, so'ng natija esa yomon bo'lib qoladi, to'g'rimi? Bizda qo'ng'iroq egasi borlar, Shoirpoy, eshitamiz savolni, marhamat. Assalomu alaykum, savolingizni yo'llashingiz mumkin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, shukrdek. Mani savolim bor edi. Mani ichimda qo'rquv bor. Hamma yaqinlarim yonimda, Xudoga shukr, farzandim, turmush o'rtog'im, ota-onam hammasi yonimda, lekin birortasini kasal bo'lib qolsa ham qo'rqaman, yo'qotib qo'yishdan yoki o'zim gripp bo'lib qolsam qo'rqaman o'lib qolishdan. Shu qo'rquv meni tark etmaydi. Ichimda turadi-da, uxlasam ham tushlarimga kirib chiqadi. Yoki yonimda tursalar ham ko'zimda oldida xuddi yo'qotib qo'yadiganlar. Qo'rquv, kishi qo'rquvni yo'qotish. Qanday nima qilsam yo'qota olaman shundan, qutula olaman? Savol tushunarli. Rahmat, rahmat kattakon savol uchun. Savol tushunarli. COVID bilan kasallangan odamlarning aksariyatida bu qo'rquv bor. Ya'ni COVIDni o'sha asosiy faoliyati koronavirusni psixoemotsional retseptorlarimizga, ya'ni ruhiy emotsional holatimiz nazorat qiladigan retseptorlarimiz faoliyatini buzishga qaratildi. Ular buzdi. Shundan keyin COVIDdan keyin depressiya, qo'rquvlar, vahimalar ko'p holatlarda kuchaydi. Buni albatta psixoterapevt biz 21 asrda qo'rqmasdan borishimiz kerak, psixoterapevtga, psixiatrga albatta murojaat qilishimiz kerak. Bu shifokorlarning o'sha yo'nalishining nomi qo'rqitadi-da, ko'pkini mijozlarni. Yo'q, kerak emas, bilasizmi, 21 asrdamiz. Dunyo qarashlarimiz o'zgarishi kerak. Men telbamas sog'lomman deydiganlar ham bor-ku, to'g'rimi? Mayli, sog'lom bo'lsa, o'sha sog'lig'idagi darajalarni, qanchalar sog'lomligini psixiatr ko'rib bersa, uni hech qanaqa yomon tarafi yo'q. Men har doim aytamanki, boringlar. Hech bo'lmasa, ruhiy sog'lomligingiz uchun ham borib bitta ko'rikdan o'tkazib qo'ysangiz, foydadan xoli emas aslida. Undan keyingi vazifalarni psixolog bajaradi. Chunki qo'rquv bu darajasi nuqtai nazardan bu miyamiz ichida retseptorlarimiz faoliyatini ichida bo'lganligi uchun bu vaziyatli qo'rquv bo'lishi mumkin, nevrotik qo'rquv bo'lishi mumkin, fobiyaga yo'nalgan qo'rquv bo'lishi mumkin. Uni albatta mutaxassis ko'rib davolab beradi. Undan keyin psixolog uni korreksiya deymiz, to'g'rilab ketadi. Demak, hozir aytayaptilar, hattoki o'sha gripp shamollashdan ham qo'rqar ekanlar, xuddiki o'lib qolaman degan. Mana olganda kasal bo'lib qolishdan qo'rquv o'sha pandemiyaning ta'siri deysizmi? Asoratlar. Chunki bunaqa qo'rquvni o'zimiz ham o'tkazdik-da. Ichimizda g'alayon kuchaydi. Va endi men psixolog bo'lganligim uchun har bitta hissiyotni, har bitta holatni o'zini nomi bilan ko'raman-da. Endi soham shunaqa bo'lganligi uchun, shuning uchun bu g'alayonlar bilan biz kurash qilganmiz, lekin albatta men o'zim ham ma'lum bir vaqtda psixoterapevtga murojaat qilganman. O'sha COVIDdan keyingi o'zimdagi o'sha g'alayon, uyqu almashib qolgan, kechasi yurib chiqamiz, kunduzi uxlaymiz. Kunduzi qancha ishlarimiz bor, mana shu holatda albatta psixoterapevtga men o'zim murojaat qilganman. Menga biron bir dori-darmon yozib bering, men uyqum buzildi,
من کیچاسو یورپ چقیب من همه نویز او تقلب و کندوز او خلی من دیگرم دنگی البته شو یخش متخصصلر داری آزو برگندن که شونه ایچیب از خالم که گیگم من و بناقنگی معمالارنه جدی کپ بلنش لگم لیکن در رویت من که سیز من با متخصص که بارست یک من با متخصص که چقصص دوالانه بگنن که که من بلنش لسیز البته اونه یعنی قاگندگی دواملار بلن پسیخولوگیش لیده شاره پا من آلگنده قرقونه فوبیگه اوت پیت مسلگی اوچون o'sha ko'prikni buzib tashlash uchun nima qilishimiz kerak? Deylik, ba'zilar o'sha psixoterapevtga murojaat qiladi, ba'zilar bormaydi. O'zimiz o'zimizga yordam berishimiz mumkinmi o'sha sharoitda? Vaqtincha, vaqtincha. Chunki baribir qo'rquv bu davolanadigan yo'nalish. Sen qo'rqma deganimiz bilan qayta-qayta mashq qilganimiz bilan u bizning miyamizni faoliyatida o'tiribdi. Ha, shunchaki ketib qolmaydi hech qayerga. Yo'q, yo'q, yo'q. Men shunchalik praktikamda, shuncha yillik praktikamda shunchaki o'zidan o'zi qo'rquvdan chiqib, ha, bolachalar bo'lishi mumkin, qo'rqoq, qo'rqoq bolachalar ma'lum bir vaqtga kelgandan keyin botirga aylanadi. Lekin bu kattalarda emas. Shuni yengish uchun albatta o'zi yaxshi bo'lib qoladi degan usullar ishlamaydi-da bugungi kunda. Albatta mutaxassislarga chiqish kerak, murojaat qilish kerak. Rahmat, Sharipa. Bizda yana bir qo'ng'iroq egasi borlar. Eshitamiz savolni. Assalomu alaykum. Jonli efirdasiz. Marhamat. Allo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Men hozir mana qo'rquv haqida suhbatingizni eshitib qoldim-da, shunga savol bermoqchi edim. Mening o'g'lim 33 yoshda, uylangan, ikkita bolasi bor. Lekin xo'jayinim o'tib keldi, u juda ham oilaga suyanib qolganda hayotda qo'rquvradi ko'chada bir mustaqil ish qilishdan, ya'ni yengillik yaratib boshqa ishlar qilishdan, tashab ketishdan, o'z umuman ko'chaga chiqishdan, bizdan telefon qilib uyda hamma narsadan xavotir olib, gaz o'chirdingmi, chiroqni o'chirdingmi, bolaga qaradingmi, yig'ilmadimi, opa tuzumisiz, yaxshimisiz qilib, faqat xayoli uyda, joyda, bolada, mana shunaqa. Shu qo'rquvda bolamga qanaqa qilib yordam bersam bo'ladi? Shu qanaqa mustaqil hozir hayotga o'rgatsam bo'ladi. Hozir men gapirib o'tdim, albatta mutaxassisga murojaat qilinishi kerak bunaqa paytda. Undan keyin esa psixologga o'zini bajaradigan psixokorreksion vazifalari bor. Chunki siz hozir bolangiz haqida gapiryapsiz, siz faqat yuzani ko'ryapsiz-da, lekin biz bolani individual xususiyatlarini, uni xarakterini, uni ichidagi kechinmalarini, uni o'sha ichki motivlarini ko'rayotganimiz yo'q. Psixolog xuddi boshqa mutaxassislar singari yuzma-yuz o'tirib, ko'rib, o'rganib, metodikalar bilan diagnostika qilib, ana undan keyin bitta yechim topish uchun harakat qilinadigan sohani mutaxassisi. Shoriba, qarang, otalarini yo'qotgan ekanlar. Mana shu yo'qotish, qo'rquv, qattiq yo'qotishdan keyingi bo'lgan stresslar, stresslardan chiqmagan, bu stress bu yillar davomida yuraveradi odam stressi ichida. Yoki stressdan tushkunlikka o'tadi, undan keyin qo'rquvga o'tadi, undan keyin og'ir holatda depressiyaga o'tib ketishi mumkin. Shuning uchun bunaqa holatlar bo'ladigan bo'lsa, albatta mutaxassisga chiqishi shart. Biz hozir qaysi asrda yashayapmiz-da? Lekin o'zi yaxshi bo'lib qoladi deymiz, lekin o'zi yaxshi bo'lmaydi. Albatta bir mutaxassisga olib borib, uni ko'rsatib, davolatib kerak bo'lganda, o'sha profilaktikasini qildirib, keyin hayotga qarashlarini o'zgartirsangiz, chiqib ketadi bu vaziyatdan. Mana shunday vaqtda inson o'ziga o'zi qanday yordam bera oladi? Bilasizmi, majburlagan holatda yordam bera olmaysiz. Chunki metodikani ishlatsangiz, u vaqtincha ishlaydi. O'zingizga o'zingiz taskin berasiz, tasalli berasiz. Bu tashqaridan berasiz, lekin tibbiy nuqtai nazar degan beradigan yordamni agar bera olmasangiz, u vaqtincha. Ha, siz juda ham ko'p urinish qilarsiz. Bo'ldi, men telefon qilmayman. Hammasi yaxshi, hammasi joyida deysiz. Minglab affirmatsiyalar yozasiz, minglab o'zingizga ta'kid so'zlarini ishlatasiz, lekin ruhiyatni ichidagi, ichki miyani ichidagi muammoni davolamaguncha bu vaziyatdan vaqtincha chiqadi odam. Shuning uchun ham aytamanki, 21 asrda psixiatrga borish, psixoterapevtga borish yoki psixologga borib uchrashish bemalol mumkin. Professionalligi. Tushunarli. Demak, bu onajon o'sha farzandlarini yonlariga sovib olib, psixiatrga olib borishlari darkor, to'g'rimi? Psixoterapevtga. Eng katta qilgan yordamlari shu bo'ladi. Qo'rquv paytida gormonal holat o'zgarib ketadi. Chunki qattiq stresslar, qattiq tushkunlik miyani ichida ham juda katta bir qo'zg'alishlarni keltirib chiqaradi-ku.
qattiq bir siqilishlarni keltirib chiqaradiki, qattiq bir bosimlarni keltirib chiqaradi. Biz ko'rayotgan ruhiyatimiz, bizning ruhiyatimizda bular ko'rayotgan narsalarning hammasining ildizi qayerga borib taqaladi? Boshimizga, miyamizga, miya poslog'imizga borib taqaladimi? Demak, biz o'sha yo'nalishni, sohani egasiga olib borishimiz kerak. Tushunarli, rahmat. Navbatdagi qo'ng'iroqni qabul qilamiz. Assalomu alaykum, jonli efirdasiz. Marhamat, savolingizni yo'llashingiz mumkin. Assalomu alaykum, charchamayapsizlarmi? Mening savolim, mening o'g'lim hozir 18 yosh, 19-ga mana keyingi yil bahorda to'ladi. Qaynotamlar vaqtli uylantiramiz, to'yini ko'rib qoling. Endi qarib qoldim deb qo'ymanglar. Katta o'g'illarimni uylantirganmiz ikkitasini. Endi bu hali 18 yosh, mana 19-ga bahorda to'ladi. O'g'il bolalarni o'zi qancha vaqtli uylantirsa bo'ladi? Endi hozir buni uylantirsak oila boqolaydimi deb nima cho'chimaymiz. Adasini qo'llarida ishlayapti, har qali o'zi pul topib, oilani ham eplasa bo'ladigan darajada pul topadi, nima qiladi-ku? O'zi bu bolalarni, o'zi o'g'il bolalarni qanchalik vaqtli uylantirsa bo'ladi? Agar shu kichkina paytdan san vaqtli uylantiramiz deb quloqiga quyib kelsak-da, shu aytgan paytda uylantirmasak, keyin bu bolalarni miyasiga quyib qo'yib, ong ostida mana shu yoshda uylanishim kerak edi, uylanmasam bo'ldi, ko'chaga chiqib ketaman yo nimadir qilaman degan narsa bo'lmasmikin bu bolalarni o'sha kichkinaligidan san shu 18 yoshda uylantiraman deb kelinganda endi bu bolaga. Qaynotamda san xudo xohlasa 18 yoshda uylantiraman dirdilar. Endi bu yil sal u qildik bu qildik orqaga tashladik, sal mayli 19-ga to'lvasin deb nima qildik, mana yozni o'tkazdik amallabda. Endi qaynotamlarga ham hozir bular uchastka solishyapti, nima qilishyapti, hozir sal to'xtab turaylik desa, mani ham boylab berib qo'ymagan, shuni to'yini ko'rib olay deb qo'ymayaptilar. Qanaqa bo'ladi o'zi bu o'g'il bolalarni qancha vaqtli uylantirsa bo'ladi? Shu to'g'risida ozgina maslahat bera olasizmi? Rahmat sizga kattakon qo'ng'iroq uchun, javobni eshitsangiz bo'ladi. Yani har bir oilada bu uylanish masalasi bu o'sha oilani o'ziga xos. Kimdir erta uylantiradi, bu ro'zg'orni tortib ketadi. Kimdir 25, 26, 30 yoshda uylanadi, o'zi mustaqil pul topadi, o'zini shaxs sifatida anglaydi, oilada erkakman degan bir nomi pozitsiyasi paydo bo'lganda uylanadi. Bu ularni o'zini shaxsiy tanlovi. Lekin agar u o'sha uylanishga rozi bo'ladigan bo'lsa, marhamat bemalol uylantiraversin. Lekin bitta narsani bugun kunda kuzatyapman, qancha tez uylanib, bola chaqali bo'lgandan keyin shunchalar bir oiladagi qanaqadir bir-biriga bir-birini joniga tegish holatlari ko'payib boryapti. Ya'ni erta uylandi, erta to'yinish holatlari ham bor-da. Albatta bu oilani ichki qadriyatiga bog'liq. Ya'ni qanday ota-ona o'sha fikrni shakllantirgan bo'lsa, marhamat o'sha fikrga qarab o'zlari ham bir qarorga kelishadi. Demak, qarang, aytayaptilarki, farzandlari shu 18 yoshda mustaqil o'zlari daromad topar ekanlar, otalar bilan birga ishlar ekanlar. O'sha to'g'ri, jismonan yetilgan bo'lishi mumkin, lekin umuman ruhan yetilganmi degan savollar ham bor-da. Shuni aynan savol qilib bermoqchi edim. Sharipa, hozirgi kunda bolam pul topyapti-ku, uylantirsam bo'ladi degan fikrlar bo'lishi mumkin-da. Faqatgina o'sha pul olib kelishi, daromadga chiqqan bo'lishini o'zi yetarlimi oila qurish uchun? Sharipa, mening nazarimda yo'q. Chunki oila qurishdan oldin manan ham psixologik yetuk bo'lish kerak, chunki ular ertaga ota-ona bo'ladi. Ular ota-onalikka ham tayyor bo'lishi kerak. Va o'sha lekin mening nazarimda 18 yoshdagi farzand bu hali balog'atga yetgan hisoblanmaydi-da, chunki 18 yoshda o'spirinlik davri o'tib, 20 yoshda inson yetiladi. Ha, sal ertaroq demoqchisiz. Ha, hali sal ertada. Bobojonlarga qanday javob qaytarishsa bo'ladi? Shoirib, umrlari uzoq bo'lsin, avvalambor endi bilmadim, qarorni o'zlari qabul qilishadi. Rahmat. Men ular uchun qaror qabul qilishga haqqim yo'q. Rahmat. Navbatdagi qo'ng'iroqni qabul qilamiz. Assalomu alaykum, jonli efirdasiz, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Assalom. Men Nazullayeva Malikaman. Ma ichimdagi fikrimni, ichimdagi aniq gapni chiqarib bera olmaymanda. Masalan, darsga borganda darsdagi narsalar bilaman-u, lekin chiqarib bera olmayman o'qituvchiga. Nega, nima bo'ladi? Qanaqa jarayon bo'ladi? Nima uchun chiqarib bera olmaysiz? Tortinamanmi yoki uyalamanmi shunaqa? Sinfdoshlaringizdanmi yoki ustozlaringizdanmi?
Ko'p yo'q. Umuman o'zi ko'chada mana birdan kirib keta olmayman. Qandaydir ichimda qo'rquv bor. Tortinchoq ekanlar. Ha, buni. Keyin sohasida ham anaqam bordi. Qo'limdan keladi. Bu narsa tikaman, bu narsa ochaman desam, menda tavakkal qilishga qandaydir qo'rquv bor ichimda. Ko'proq qo'rquv bor. Tushunarli. Rahmat, rahmat savol uchun. Shoirman, bu narsa qo'rquv mani nazarimda 80% odamda bordi. Bunaqa qo'rquvda, hali bir ish boshlayman, qila olmayman, qo'limdan kelmaydi. Bu ta'kidlarimiz ichimizda turgan. Lekin bilsalar ham o'sha omani oldida bilganlarni ayta olmasa kerak. Bu to'siq. U omani oldida chiqib gapirish uchun avvalambor mashq qilinadi. Kitob o'qiladi. Ko'p aytamizki, bir oy davomida oynani oldida turib kitob o'qigin, ovozingni chiqarib. Yoki o'sha o'qiyotgan narsangni audio qilib yozginda eshit. Sani ovozing o'zingga yoqsagina samrovni oldiga chiqib gapira olasan. Birovni oldida chiqib gapirish uchun so'z boyligi bo'lishi kerak. Ya'ni gapirmoqchi bo'lgan gaplarimiz kerak bo'lsa, matnlarni yozib 10 martalab, 100 martalab o'qib, takrorlab o'zimiz ham katta ommaga chiqqanmiz. Shuning uchun buni mashg'ulotlari bor. Mashq qilsinlar har kuni. O'z ustidan ishlash kerak. She'r yodlasin, kitob o'qisin, o'qigan kitobini audio qilsin, audiosini eshitsin. Miyani mag'zini to'q qilgandan keyin undan keyin bemalol sekin-sekinlik bilan gapiradigan bo'ladi va bu jarayonda gapirishdan oldin birinchi navbatda o'sha hayajonni yengib olish mashqlari. Nima yengib oladi? Qachon hayajonlansangiz nima qilasiz? Chuqur nafas olasiz, nafas chiqarib olasiz va o'zingizni xotirjam holatga olib kelib, diqqatingizni o'sha jarayonga qaratasiz. Boshqa mashq yo'q-ku. Yurak yurishini me'yorlashtirib olish kerak, to'g'rimi? Nafas mashqlari orqali. Va bu albatta yordam beradi, Shoripa. Buni siz ham ko'pgina seminarlarni o'tkazasiz, to'g'rimi? Doimiy ravishda tunukun omma bilan ishlaysiz. Bu jarayon ham qiyin, to'g'rimi, Shoripa? Albatta. Sizdan ma'lum bir o'sha quvvatni, energiyani talab qiladi. Tiklanish jarayoni qanday kechadi, Shoripa? Nimalardan ilhomlanasiz? Men auditoriyaga ilm bersam, ulardan keladigan xursandchilik, ular o'sha o'zini miyasidagi bir yechimini topolmayotgan muammosiga yechim topganini ko'rganimdagi hissiyotlar, ko'zlarini yonib qolishi, xursand bo'lib qolganliklarini ko'rsam, shuni o'zi yetadi. Qayta aloqa deymiz-ku. Energiya almashinuvidan zavqlanasiz, to'g'rimi? O'sha o'zi juda katta kuch beradi insonga, quvvat beradi. Rahmat, Shoirapa. Bugun ko'rsatuvimizda mehmon bo'lganingiz uchun va ko'pgina yurtdoshlarimizga taskin bo'la olganingiz uchun sizni kelasi ko'rsatuvlarimizda ham kutib qolamiz. Azizlar, bizlarni tomosha qilganingiz, savollarni yo'llaganingiz uchun sizlarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va hafta o'tib yana payshanba oqshomida ko'rishguncha salomat bo'ling, azizlar.